Mana sutini sog'ib olib, sutini tashlab berasizmi? O'tsam Mana. ishlab turibdi. 4 ham ishlab turibdi. Yana kichkina mol emas, molimiz. Assalomu alaykum, kanalimiz a'zolari, sog'misizlar, salomatmisizlar? Bugun biza Xorazm viloyati Shovot tumani Cho'qli qishlog'ida Ayohiy mahallada egalaridan mollar chiqdi. Xudo xohlasa, sog'in sig'ir o'jaklari bilan o'kitchalarimiz, gigant bo'lgan sig'irlarimiz, xudo xohlasa, birgalikda og'amiz bilan narx navolarni, ma'lumotlarni berib boraveramiz. Qiziqqanlar uchun pastda telefon nomerlarini qo'yamiz. Xudo xohlasa, ma'lumotlar berishda Zafar og'amdan foydalanamiz. Zafar aka, assalomu alaykum og'a. Yaxshimisiz? Yaxshimi og'a? Eng birinchi ishaq tarafda gigant bo'lgan, xudo xohlasa, sig'rimizdan boshlasak og'a, narx navo ma'lumotlari pisandliga berasiz axrang, xudo xohlasa. Pisandli, to'g'ri. Shuni yonini og'a bir ko'rsak bo'ladimi birgalikda? Ana, hurmatli yurtdoshlar, bu og'a nimasi axrang? Buqadan chiqmagan axrang. Buqadan chiqmagan, buqa kelib turibdi. Qisir mol axrang hozircha. Ikki dish, dishi ikki dish hali. Ha, ikki dish ang hali. Ikki dish. Buning qaraganda hali o'jak axir bang. O'jak hisobida ikki dish bo'lsa. Yana. Og'a, buni bo'ylari necha buni taxminan? Bo'ylari shu o'zingiz aytavering, 1,60 chiqadi. 1,60 yo'q. Kerakmi? Og'a, 1,70 degan bilan 1,60 dan balandda, 1,70 dan pastroqda salgina ina. Ko'rishlaringiz mumkin orqa tomondan, xudo xohlasa, usti qismlari, orqa tomonlari ina. Buni bahasi necha so'm buni, Zafarbek aka? Mana 37 million aytamiz buni. 37 million? Uni 37 emas, 36 aytaylik. Xalqimiz uchun bo'lsa. Tamam. 36 ga berasiz axir. Beraman, siz ishlangiz aytib keting. Obunachilar ertang ibera xarid etish uchun telefon urib qo'ng'iroq qilgan ekan, hali ustunda yana qaytiladi axir, 36 ning ustunda. Yana kelishib beramiz. Yana qaytib kelishib beramiz deydi. Bo'ladi, xalasalar baqsalar ham bo'ladi, buqaga yuberib semental o'kiz bo'lsa. Ha, bemalol so'ymaqa buqadan yuberib. Buni zoti nima buni og'a? Bu sementala chatishgan bu siz aytsam. Gibrid bu. Ha, sementala Голштин mashina nima o'xshaydi bang? Ya черный пестрami? Mana. 50 baland narsa ekan bu. Xudo xohlasa. Og'a, buni keyingi bu o'kitchamiz necha so'm deymiz buni og'a endi? O'kitchani 17 deb aytamiz. 17 million ang? Tamam, 17 million aytamiz, ustunda kelishamiz. 22 ming pon 100% pisatliga beramiz axir. Tamam, 100% pisatga beramiz. 16 ga bitami og'a? Tamam. 16 16 dan yana ustunda qaytib kelish bilan berasiz, xayr puli, to'g'rimi? Kelishib beramiz. Bunam bo'ylari yana, hurmatli yurtdoshlar, 1 metr atrofida bor ekan. 1 metrdan ham balandroq. 1,20 chiqadi. 1,20 bemalol chiqadi axir, endi men taxminan aytdim-da. 60-70 santimetr yo'q deganda. Ha, aynan. 80 santi chiqadi shu baqsa. Yana boqib yurgandan keyin og'alarimiz o'zlari biladi, bemalol yegandan keyin garantiya bo'yi bastirlarni. Keyingisi ena bola sog'in sig'ir ekan bu og'a. Bularni necha so'm deymiz og'a? 26 so'm aytamiz. 26 million ang. 26 million aytamiz. 25 ga beramiz axir ang buni. Tamam. Ustunda xayr puli yana qaytib beramiz axir ang. Tamam. O'jaka ham turibdi axir ang buni. O'jaka ham turibdi. Qana uka, tena bir nega bir yuvarib ko'r qana. Ha, buni ochlar. 10 litr sutini pisatligini ham berasiz axir ang. Unda yo'q, ana buqa kelib turibdi enasi. Ha, ina hurmatli yurtdoshlar, o'zlaringiz ko'rib turibsizlar, bu qon ham kelib turibdi ekan bu. O'jaki bilan, o'jaki ham past narsa emas, baland. Bu yoqda yana emchaklarni ham ko'rishlaringiz mumkin. Yana o'jaki ham turibdi. Yana sutlari, sutini sog'ib olib sutini tashlab berasizmi? O'tsam Mana. ishlab turibdi. 4 ham ishlab turibdi yana. Kichkina mol emas, molimiz. Esa og'amizni nomerlarini pastda qoldiramiz, bemalol bog'lanasizlar. Bozorlarni ko'rib bemalol savdo qilishlaringiz mumkin. Narx-navolarni kuzatasizlar birgalikda. Yaxshi og'a, sog' bo'lasiz, salomat bo'lasiz. Og'alar, navbatdagi sig'irimiz xudo xohlasa Amirxonda ekan. Amirxon, assalomu alaykum, yaxshimisan jo'ra? Sog'liqlaring yaxshimi? Sog'mi? Qana bu sig'irni necha so'm deymiz? Buni bahosini 22 ming pisatliga beramiz axir buni. 12,5 million baho aytamiz, kelishib beramiz. Ha, 12,5 million срочно sotaman dedi. Bu qo'yga ketib turibdi axir bu, to'g'rimi? Qo'yga turibdi, qochar haligi. Ha. Qo'yga ketib turgan qochar ekan. Ko'rinishlari ham, sifati, ranglari ham boshim zo'r, chiroyli. Nima ekan bu, qachar ekan? Arka tomonlaridan. Biterinchi so'm buni? Bitari 12 bo'lsa beramiz buni. Ha, bitari 12 million bo'lsa, 11,5. Yo'q, yo'q. 11larga to'g'ri kelmaydi axir. Yo'q, 12 bo'lsa beramiz. Ha, Mala pisandli. Mol pisandli. 100% 20 garantiya bor. Kasal sog'ina Garantiya. Garantiya. Bo'ldi desa Amirxon, telefon nomerlarini aytamiz. 557 13 34. Kodi 99 dan. 99 dan. Pastda yozib ham qo'yamiz. Bemalol bog'lanib savdosini qilishlaringiz mumkin. Buqadan chiqqiding qachar. Xudo xolasa kelib ham turibdi ekan. Ketdi.